FC Tashkent HK o'z obunachilarini xursand qilishga keldi. Ketdik. Amerika mahsulotini yutib olishni xohlarmidinglar? Balki ishtirok etib ko'rarsiz. Продукт из Америки. У нас только одни условия. Вы должны быть подписаны. Вот и все. Да. Если вы подписаны, я вам вручаю приз. Нет. Я подпишусь. Обязательно подпишитесь. Спасибо большое за участие. Assalomu alaykum. Sovg'a yutib olishni xohlaysizmi? Bittagina shartimiz bor. FC Tashkent HK ga obuna bo'lgan bo'lishingiz kerak Instagramda. Tekshirib ko'ramiz. Obuna bo'lgan ekanlar. Bravo! Sizga, qizalog'ingizga taqdim qilamiz. Спасибо, вау, chiroyli. Футболку будем одевать. Как раз. Да, qizimga beraman. Rahmat katta. Agar siz ham Amerika mahsulotini qo'lga kiritishni xohlasangiz, FC Tashkent HK profilimizga obuna bo'ling va kommentariyada qanaqa sovg'alar qo'yishimizni yozib qoldiringlar. Kutamiz.